Yurak qon tomiri kasalliklari, bo'g'im og'riqlari, qandli diabet, oshqozon va ichak faoliyatining buzilishi, ginekologik va urologik hamda shu kabi kasalliklarga shifo topasiz. Bularning barchasini tabiiy yo'llar bilan bartaraf etishni istasangiz, videoni oxirigacha ko'ring. Markaziy Osiyoda yagona bo'lgan 1336 metr chuqurlikdan sizib chiqadigan Havatog' shifobaxsh suvi orqali davolanishadi. Bundan tashqari bemorlarga sog'lig'idan kelib chiqib, parafin, massaj, balchiq, issiq qum, tuzg'ori va hijoma kabi ko'plab muolajalar qilinadi. Siz ham o'z salomatligingizni hech qanday dori vositalarsiz, shunchaki shifobaxsh suv, toza havo, go'zal tabiat orqali davolashni istasangiz, hoziroq pastdagi havola ustiga bosing yoki ushbu raqamlarga murojaat qiling. Men odamsiz, yonimda odam bo'lsa yurolmasdim. Hozir o'zim chiqib keldim mana ko'chalarga-da. 6,5 сахар im. Shunga mana suvlaringiz сахар niki ekanda buni. Endi men kecha Hano bilan gaplashdim, endokrinolog bilan, Toshkent bilan. Shunaqa dedim, aka dedi, suvidan olib keling dedi. Erta men olib ketaman. Analiz qilamizdan qani сахар tushiradigan nimasi bo'lsa men aytib hamma odam shu yoqqa deyman dedi. Man telefonda hozir qo'yib ham beraman sizga. Qilaman, kelishsin, ko'rishsin, har kimni o'zini boshidan kechirgani boshqa. Men hassa bilan kelganman. Endi hassani ham tashlab qo'yaman endi. Hassasiz yuraman nasib bo'lsa. Men insult bilan ham keluvdim. Ko'rdingizki, yurolmasdim. Hozir yaxshi yuryapsiz. Hozir o'zim chiqib kelyapman ko'chaga-da. Mana Rashid opani ko'rdingizmi? Ikki hassasini ham otib yubordi. Man bunaqa kayfiyat bilan kelgan yo'q edim. Yaxshi kayfiyat bilan nasib etsa qaytaman. Bularimiz bu dunyoda Alloh uchun omonat. Harakat qiling, yana har yil ana shu yerga bir marta ro'zg'orimizdan biz ayollar ortib, o'zimiz uchun yashash uchun 10 kun kelishimiz kerak. Hammalaringizdan Alloh rozi bo'lsin, bularga mingdan ming rahmat. Men bormagan joyim qolmagan, bormagan sanatoriyam qolmagan. Quruq dori darmon, dori darmon shu yerda. Xayr, Havatog' sanatoriyasi. Bag'rimiz har doim sizlar uchun ochiq, azizlar.